Bugün dasturumuzda dünya şahmat yıldızları Samarkand'da Jahon Chempionati o'yinlari qanday o'tmoqda. Yashil makon umummilliy loyihasi berilgan topshiriqlar ijrosi ta'minlandimi? Sen kuchlisan bemor bolalar chizgan suratlar auksionga qo'yildi. Assalomu alaykum. Kunning muhim voqea hodisalari tafsiloti bilan efirda hudud informatsion dasturi studiyada Dilnoza Saidova. Dasturlarimiz orqali xabar berib borayotganimizdek, ayni kunlarda Samarqandda shaxmatning blitz va rapid yo'nalishlar bo'yicha 6-jahon chempionati o'tkazilmoqda. E'tiborlisi, unda dunyo reytingida yuqori o'rinlarda turgan Magnus Carlsen, Jan Aleksandrovich, Nodirbek Abdusattorov, Levan Aranyan kabi chempionlar ham ishtirok etishmoqda. Aytish joiz, xalqaro musobaqaning umumiy mukofot jamg'armasi 1 million AQSh dollarini tashkil etadi. Shundan so'ng 700 ming dollar erkaklar o'rtasidagi bahslar 300 ming dollari esa ayollar o'rtasidagi o'yinlar natijalariga ko'ra taqsimlanadi. Qo'qon shahar mezbonligida o'tayotgan jahon chempionatining eng qizg'in jarayonlaridan hamkasbim Ruxsora G'ofurova xabar qiladi. Jahon chempionatini Alisher Sadullayev, Magnus Carlsen va AQSh sharafini himoya qilayotgan hamyurtimiz Gulruh Begim Tohirjonova boshlab berdi. Samarqand shahrida o'tkazilayotgan shaxmat bo'yicha jahon chempionatining birinchi kungi bahslari yakuniga yetdi. Dastlabki kunda rapid yo'nalishi bo'yicha 5ta tur uchrashuvlari o'tkazildi. Kun yakunlariga ko'ra hamyurtlarimizdan eng yaxshi natijani Nodirbek Yakubboyev qayd etdi. U 5ta imkoniyatdan 3.5 ochko to'plab qo'shimcha ko'rsatkichlarga ko'ra 31-chi pog'onadan joy oldi. Jahon chempionatini g'alaba bilan boshlagan Nodirbek Abdusattorov afsuski so'nggi 3ta partiyada 1 mag'lubiyat va 2 durang natija qayd etdi. Amaldagi jahon chempioni Magnus Carlsen kechagi kun natijalariga ko'ra 5ta imkoniyatdan 4.5 ochko jamg'arib, turnir jadvalida qo'shimcha ko'rsatkichlarga ko'ra peshqadamlik qilmoqda. 2023 yil jahon chempionatida uzoq kutilgan rapid va blitz bo'yicha jahon chempionati bahslari O'zbekistonda shaxmat renessansini boshlab berdi deyishmoqda dunyo shaxmatchilari. Да, я очень высоко оцениваю узбекских шахматистов. Со многими из них я играл, и все очень талантливые. Это большой праздник шахмат, такие события, такие турниры. Я очень рад, что сюда приехал. В принципе, я думаю, для каждого шахматиста это большой праздник. В мире происходят тяжелые события. Шахматы объединяют, и мы этому очень рады. Umumiy mukofot jamg'armasi 1 million AQSh dollarini tashkil qiluvchi musobaqaning bugungi bahslarida erkaklar o'rtasida 4ta tur uchrashuvlari o'tkaziladi. Musobaqaning keyingi natijalari bilan navbatdagi dasturlarimizda batafsil ma'lumot berib boramiz. Ruxsora G'ofurova, Sirojiddin Hoshimjonov, Hudud informatsion dasturi uchun. Endi esa yurtimiz hayotiga oid ayrim xabarlarning qisqa sharhi bilan tanishing. Endi uy sotish haqida internetda mustaqil e'lon berish taqiqlanishi mumkin. Davlat aktivlarini boshqarish agentligi tomonidan ishlab chiqilgan qonun loyihasida ushbu xizmat faqat rieltorlik tashkilotlari va ko'chmas mulk bo'yicha agentlar orqali amalga oshirilishi taklif etilmoqda. Toshkent metrosi dam olish kunlari qay tartibda ishlashi ma'lum qilindi. Unga ko'ra 31 dekabr kuni metro poyezdlari harakati doimiy jadval asosida amalga oshiriladi. Ish vaqti tugashi esa 1 soatga uzaytiriladi. Qo'shimcha dam olish kunlari, ya'ni 30 dekabr va 1-2 yanvar kunlari metro poyezdlari yakshanba kuni uchun tasdiqlangan jadval asosida harakatlanadi. Ayni paytda Toshkent shahri va respublika g'arbiy hududlarini vodiy viloyatlari bilan bog'lovchi Qamchiq dovonida kuchli qor yog'ishi va shamol kuzatilmoqda. Ayrim haydovchilar bunday ob-havo sharoitida harakatlanishga tayyor emasligi kuzatilgan. Hozirda ularga Favqulodda vaziyatlar vazirligi qutqaruvchilari tomonidan yordam ko'rsatilyapti. O'zarxiv agentligi tomonidan idoraviy elektron arxiv onlayn tizimi taqdim etildi. U idoralararo hujjat aylanish tizimi bilan integratsiyalashgan va hujjatlarni onlayn saqlash uchun arxivga o'tkazish imkonini beradi. Yurtimizda kichik biznes vakillari hamda tadbirkorlarga berilayotgan imkoniyat va imtiyozlar tufayli hududlarda yangidan yangi investitsiya loyihalari amalga oshirilmoqda. Ta'kidlash lozim, xorijiy investitsiyalarni jalb etish va ularni ro'yobga chiqarishda Namangan viloyatining Chust tumani respublikada yetakchi o'rinlarda turadi. Jumladan tumanda joylashgan Siberian Wellness Namangan qo'shma korxonasiga Rossiya Federatsiyasining Sibirskaya Zdorovye kompaniyasi tomonidan umumiy qiymati 33 million AQSh dollari miqdorida
investitsiya kiritilib, ayni paytda korxonaning bir qismi faoliyat boshladi. Ahamiyatlisi bu orqali 100dan ziyod ish o'rinlari yaratildi. Mavzuni muxbirimiz davom etiradi. Namangan viloyatining Chust tumani hududida joylashgan Siberian Wellness Namangan mas'uliyati cheklangan jamiyatida Rossiya Federatsiyasining Sibirskoye Zdorovye kompaniyasi bilan hamkorlikda intensiv bog' tashkil etish va meva konsentrati ishlab chiqarish loyihasi amalga oshirilmoqda. Dastlab loyihaga 10 million AQSh dollari miqdorida investitsiya kiritilgan. Faoliyat 2021-yil Fransiya davlatidan mevali ko'chatlar olib kelib, bog'dorchilik xo'jaligini hosil qilishdan boshlangan. Bog' maydonimiz 415 gektar. Bog'imizda shaftoli, o'rik, bodom olxo'ri, nok, uzum ekilgan. Daraxtlar 5 yoshga to'lganda eng katta ishlab chiqarishiga yetadi, meva hosil berishiga. Ya'ni bizning bog'imiz 2-3 yildan keyin yiliga 4000 tonnagacha hosil beradi. Biz o'sha 2 yildan beri hosil olyapmiz. Bu yil birinchi marta eksport qildik. Bu yil hajm 300 tonna mahsulot yig'dik. Bog'dan keltirilgan mevalardan maxsus uskunalar yordamida meva konsentrati ishlab chiqariladi. Joriy yilning sentyabr oyida yillik quvvati 3,5 ming tonna tayyor meva, 3 ming tonna olma tabiiy konsentrati ishlab chiqarish zavodi ishga tushirildi. Bugungi kunda korxonada 120 ish o'rni yaratilgan. Korxonamiz 2022 yil yoz oyidan faoliyatini boshladi. Bizga o'rnatilgan uskunalarimiz asosan Yevropa davlatlaridan keltirilgan, bir qismi Rossiya davlatidan olib kelingan va bu liniyamiz 100% avtomatlashtirilgan hisoblanadi. Ishlab chiqarish quvvati yiliga 24 ming tonna olmani qayta ishlaydi. 4 bosqichli loyihaning 3-chi bosqichida biologik faol qo'shimchalar, 4-chi bosqichida esa 22 million dollarlik pektin mahsulotini ishlab chiqarish rejaga kiritilgan. Yiliga byudjet tushumi 24 milliard so'mni tashkil etmoqda. Korxonaning barcha mahsulotlari eksportga yo'naltirilgan bo'lib, Rossiya hamda Yevropa davlatlariga shartnoma asosida jo'natilmoqda. Shu yilning 2-yarim yiligida korxona tomonidan 17,5 ming AQSh dollari miqdorida olma konsentratini Qirg'iziston Respublikasiga eksport qilishga erishildi. Sir emaski, ortda qolayotgan 2023-yilda o'zbek sporti katta natijalarga erishdi. Mamlakatimiz atletlari yirik xalqaro turnirlarda vatanimiz bayrog'ini yuqoriga ko'tarib, yurtimiz shanini munosib himoya qilishdi. Ana shunday sportchilarni yetishtirib berayotgan Respublika Olimpiya va Paralimpiya sport turlariga tayyorlash markazi uchun ham yakuniga yetiborayotgan yil sermahsul bo'ldi deyish mumkin. Bugun ushbu markazda o'tgan yilning sarhisobiga bag'ishlangan tadbir tashkil etildi. Unda yil davomida erishilgan natijalar va kelgusidagi rejalar muhokama qilindi. Mamlakatimiz sport olamiga minglab yetuk atletlarni yetkazib bergan va bugungi kunda ham ushbu sharafli ishini davom ettirayotgan Respublika Olimpiya va Paralimpiya sport turlariga tayyorlash markazi 2023-yilda ham keng ko'lamli ishlarni amalga oshirdi. Bugungi kunda ushbu tashkilotda 108 nafar murabbiylar faoliyat olib bormoqda. Ularning 13 nafari O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan murabbiy, 77 nafari oliy toifali murabbiylar hisoblanadi. Markaz sportchilarining 15 nafari xalqaro toifadagi sport ustasi, 82 nafari O'zbekiston sport ustasi, 304 nafari esa O'zbekiston sport ustaligiga nomzoddir. Shu bilan birga markazning jami 281 nafar sportchilari O'zbekiston milliy terma jamoasi tarkibiga, shundan 194 nafari asosiy, 87 nafari zaxira tarkibiga kiritilgan. Tadbirda so'zga chiqqan markaz rahbari ortda qolgan yilda erishilgan yutuqlar haqida so'zladi. Biz eng asosiy maqsadimiz sportchilarimizning erishgan yutuqlari va mana shularni hisobga olgan holda yaqinda bo'lib o'tgan yilning eng yaxshilari tadbirida bizning markazimiz eng yaxshilardan biri bo'ldi. Bu bizga berilgan e'tibor, bizning o'sha oz bo'lsa-da qilgan mehnatlarimiz samarasi va o'quvchilarimiz tomonidan rekord darajada natijaga erishdikki, ya'niki o'sha jami medallarimiz 9 bitta aytilishi oson, lekin uning orqasida qancha murabbiylar, trenerlarni, o'qituvchilarni mashaqqatli mehnati, juda ko'p shaqatlar borligini sezish mumkin. Va bizni asosiy maqsadlardan biri, ya'ni o'sha Toshkent 2025 vazifasiga qo'yilgan yoshlar o'rtasi Osiyo o'yinlariga biz eng saralarini viloyatlarimizga borib, seleksiya ishlarini amalga oshirgan holatda eng saralarini mana shu markazimizga o'qishga taklif etdi. Bularni uchun barcha sharoit yaratib berishimiz kerak va ana shu Osiyo o'yinlarida eng yuqori kontingent va probali medallarga ega bo'lish. Qolaversa, markazning moddiy texnik bazasini yaxshilash, sportchilar, murabbiylar va xodimlar uchun munosib ish va mashg'ulot maydonlarini tashkil qilish borasida ham bir qator ishlar amalga oshirilmoqda. Xususan markaz stadioni yugurish yo'laklari zamonaviy maxsus rezina to'shamasi bilan qoplandi. Streetbol maydonchasi va zamonaviy trenajyor, workoutlar o'rnatilib, markaz tarbiyalanuvchilarga tantanali ravishda topshirildi. Bugungi tadbirda ushbu ishlarda faol bo'lgan va ortda qolgan yilda o'zini yaxshi tarafdan ko'rsatgan fidoiy xodimlar taqdirlanishdi. Muhiddin Ergashev, Davron Zufarov, Bahodir Quralboyev, Hudud informatsion dasturi uchun.
Dasturimiz davom etadi. Yakunlanib borayotgan yil telekanalimiz ijodiy jamoasi uchun ham haqiqiy ma'noda omadli keldi deish mumkin. Joriy yilda hamkasbimiz Yulduzxon Olimova Oltin qalam, shuningdek, Renessans milliy mukofotlari sovrindorlariga aylandi. Hudud informatsion dasturining muxbiri Umida Qodirova va uning jamoasi esa zamonaviy jurnalistikani rivojlantirish markazi tomonidan e'lon qilingan media hakaton tanlovida 8000 AQSh dollarlik grantni qo'lga kiritdi. Bundan tashqari kuni kecha telekanalimiz boshlovchisi Amirxon Umarov Markaziy Osiyoning eng yaxshi teleboshlovchisi deb topildi. 16 yildan beri media sohasida faoliyat yuritib kelayotgan Amirxon Umarov shu kunga qadar ko'plab teledasturlar muallifi hisoblanadi. U o'z ijodini 12 yoshida radioda boshlagan. So'nggi 8 yilda esa Mening yurtim telekanali orqali xalqqa tanildi. Eng ko'p markaziy studiya dasturi va Amirxon Umarov shousidagi chiqishlari xalq tiliga tushgan. Birdan boshlovchi bo'lib qolganim yo'q. Uning ortida ko'p yillik mashaqqat, mehnat yotadi deydi. Yilning eng yaxshi teleboshlovchisi deb e'lon qilishganda Mening yurtim telekanali boshlovchisi O'zbek Pokistondan Amirxon Umarov deyishganda ochig'i juda ham xursand bo'lib ketdim. Bu jarayonda meni qo'llab-quvvatlagan oilam vakillari, ustozlarimiz, telekanalimiz, barcha-barchaga kuzatuvchilarga minnatdorchiligimni bildiraman. Va bu oson bo'lgani yo'q. Eng asosiysi qandaydir bir mabodo omadsiz yoki bo'lmasam qandaydir kutilmagan natijaga erishib qolsangiz, ana shu joyda siqilib qolib, bir nuqtada qolib ketmaslik. Yana harakat qilish. Markaziy Osiyo miqyosida yilning eng yaxshi boshlovchisi deb e'tirof etilish bu juda katta mas'uliyatni ham yuklaydi. Taniqli boshlovchi bo'lish uchun esa chiroyli nutqning o'zi kamlik qiladi. Ijodkor o'zida sohaning barcha jihatlarini o'zlashtirgan bo'lishi kerak. Yaxshi teleboshlovchi bo'lish uchun olov bo'lish kerak, har doim yonib turish kerak va birovlarni kuzatish kerak, ammo ularga taqlid qilish kerak emas. Asosan o'zingni kashf etish uchun, o'zingni qandaydir namoyon qilish uchun o'zingni ustingda ko'proq ishlashing va doimiy ravishda kamera bilan yaxshi muloqotda bo'lishing, kamerani yaxshi ko'rishing va u yerda, demak, mana shu obyektiv orqali millionlab tomoshabinlar seni kuzatayotganini his qilishing kerak men nazarimda. Ijodkor allaqachon 2024 yil uchun rejalarini jamoasi bilan belgilab olgan. Biz esa ularga bundan-da ulkan marralarni zabt etishini tilab qolamiz. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti ma'lumotiga ko'ra, bolalar saratoni dunyoda eng ko'p tarqalgan kasalliklar orasida jarohatlardan so'ng 2-chi o'rinda turadi. Achinarlisi, yiliga 300 ming bolaga ushbu kasallik tashxisi qo'yilsa, 100 ming bola hayotdan ko'z yumadi. Bugun Oliy ta'lim fan va innovatsiyalar vazirligida ana shunday bolalar hamda ularning yaqinlariga moddiy ma'naviy ko'mak berish maqsadida Sen kuchlisan ijtimoiy loyihasining navbatdagi tadbiri bo'lib o'tdi. Unda onkologik va gematologik kasalliklarga chalingan bemor bolalar chizgan 150 dan ortiq rasmlar namoyishi o'tkazildi. Shuningdek, tadbir ishtirokchilari uchun suratlar auksioni tashkil etilib, sotuvdan tushgan mablag'lar asarlar mualliflari bo'lgan bolalarga berildi. Mavzuni muxbirimiz davom etiradi. Quvonchni qaranglar, hayotga bo'lgan umidni qaranglar. Boshlang'ich baho belgilaydiganlar bormi? Muallifni o'zi shu yerda. 100 dollar bo'ldi, sotildi surat. 100 dollarga baholangan ushbu surat muallifi Jajji Maryamxon. Bugungi ko'rgazmada u kabi 200 ga yaqin bolalar tomonidan chizilgan rasmlar auksionga qo'yildi. Boshlang'ich bahosi 500 ming so'm. 2 million. Bu surat uchun kim qancha beradi? 500 ming so'm. 500 ming so'm bir. Xo'sh, 1 million sotildi. Bu loyiha juda ham ajoyib. Farzandlarimizni, yoshlarni ko'zida umid uchquni desak ham bo'ladi. Kayfiyat ko'tarildi. Hayotga bo'lgan ishonchi yanada ortdi deb hisoblayman. Bunaqa tadbirlar ko'proq bo'lishini talab qolardim, istardim. Bunaqa tadbirlarda o'zim ham bugundan keyin qatnashishni o'zimga niyat qilib oldim. Loyiha joriy yilning may oyidan beri onkologik va gematologik kasallik bilan kurashib kelayotgan bolajonlar tomonidan chizilgan rasmlarni ko'rgazma sifatida o'tkazib keladi. Bugungi tadbirda esa Toshkent viloyatining inklyuziv ta'lim maktabi o'quvchilari tomonidan yasalgan gullar ham auksionga qo'yildi. 25 ta chamasi gul olib kelgan edik, lekin qolmadi menimcha. Hozir hammasi kassada turibdi. Har bittasi biz uchun juda ham qadrli, chunki har birida bolalarimiz mehri bor, qo'lchalarini izi bor, shu nogironlik bo'lgan, ayniqsa karsoqov bolalarimiz bor, aqliy rivojlanishining nuqsoni bo'lgan o'quvchilarimiz bor va yana davom etamiz. Hozir yana yangi yo'nalishlar yo'lga qo'yganmiz. Sen kuchlisan loyihasi bugun shunday chiroyli
tashkil qilgan tadbirlar uchun ularga minnatdorchiligimizni bildiramiz. Ta'kidlash lozim, auksionda Oliy ta'lim va fan va innovatsiyalar vazirligi xodimlari ishtirok etishdi. Quvonarlisi esa, eng so'nggi surat 42 million so'mga baholandi. Shuningdek, Sen kuchlisan loyihasining keyingi tadbiri Turkiyaning 3 shahrida o'tkazilish reja qilingan. Unda bemor bolajonlar orasidan 8 nafar yuboriladi va bolajonlar tomonidan chizilgan suratlar ko'rgazmasi hamda tibbiy ko'riklar o'tkazilish reja qilingan. Bugun yozuvchilar uyushmasida birinchi kitobim loyihasi doirasida chop etilgan 20dan ortiq yosh ijodkorlarning kitoblari taqdimoti o'tkazildi. Unda yozuvchilar, shoirlar, dramaturglar, adabiyotshunos olimlar hamda tarjimonlar ishtirok etishdi. Tadbir davomida mualliflarga qalam haqqi va o'z kitoblari topshirildi. Navbatdagi lavhamizda shu haqda batafsil so'z boradi. Hozir men yozuvchilar uyushmasining ostonasida turibman va bugun respublikamiz bo'ylab 25 nafar yosh ijodkorning ilk kitoblari mana shu ostonadan dunyo yuzini ko'radi. Ulardan 16 tasi she'riyat, 7 tasi asr, 1 tasi dramaturgiya va yana 1 tasi badiiy tarjima yo'nalishida chop etilgan. Shu kunga qadar tizimga bir qancha o'zgartirishlar kiritildi. Avvalgi yillarda yosh iste'dodlar birinchi kitobimda ilk to'plamlarni chiqarish uchun zomin seminarda albatta ishtirok etishlari shart edi. Natijada turli sabablarga ko'ra bu seminarga bora olmagan yosh ijodkorlarning ilk kitoblarini uyushma tomonidan chop etish imkonsiz edi. Hozirda esa bu qoida olib tashlangan. Shuningdek, faqat 30 yoshgacha bo'lgan yosh ijodkorlarning kitoblari chop etilgan bo'lsa, endilikda ilk kitobi chop etiladigan iste'dod egalarining yosh chegarasi 35 yosh etib belgilandi. Va bu men uchun berilgan katta ishonch va mas'uliyat deb qarayman hamda kelajakda ustozlarimizni hammalarini ishonchini oqlashga harakat qilaman. Barcha mana shu kitobimizga hissasi qo'shilgan, mehnatlari singan ustozlarimizga, hammalariga cheksiz minnatdorchiligimni bildiraman. Kitobimni nomini Dolg'a deb nomlaganman. Ichida 40 ta she'rim jamlangan. Dolg'a ma'nosi, dolg'a so'zining ma'nosi to'lqin degan ma'noni bildiradi. Bu qalb to'lqinlari desam ham bo'ladi. Kitobi chop etilgan yosh ijodkorlar orasida Muxlaroy Mahmedova ham bor. U 25 ta kitob ichida yagona dramaturgiya yo'nalishida yozilgan asar muallifidir. Kitobga Malikaning tushi degan nom tanlanib olindi, lekin kitobda faqatgina bitta drama yoritilmagan, ikkita drama o'rin olgan bu kitobdan. Tomir nomli asarim o'zimga ko'proq yoqadi. Bugungi kundagi mana shu iqlim o'zgarishlari, tabiat, ekologiya mavzusi yoritilgan. Albatta, buni kelajakda rejissyorlar bilan sahnada qo'yish bu endi birinchi kitobim ilk qadam bo'lgan bo'lsa, ikkinchi qadamni teatr sahnalarida sahnalashtirilishini niyat qildim. Bu sayi harakatlar yosh ijodkorlarni kashf etishga, ularning ijodini qo'llab-quvvatlashga va yuzaga chiqarishga xizmat qiladi. Bu orqali ajab emas, jamiyatda yangi cho'lpon oybeklar yetishib chiqsa. Ma'lumki, prezidentimizning tegishli farmoyishiga ko'ra, ayni kunlarda qurolli kuchlarimiz tashkil etilganligining 32 yilligi va Vatan himoyachilari kuni mamlakatimizda keng nishonlanmoqda. Sana munosabati bilan Mudofaa vazirligi axborot kommunikatsiya texnologiyalari va aloqa harbiy institutida yangi O'zbekiston armiyasi mamlakat qudrati, yuksak g'urur va sadoqat timsolidir shiori ostida madaniy, ma'rifiy va harbiy vatanparvarlik tadbirlari tashkil etildi. Hozir shu haqida. Xalq va armiya birdamligini ta'minlashga xizmat qiluvchi bu kabi tadbirlar Mudofaa vazirligi axborot kommunikatsiya texnologiyalari va aloqa harbiy institutida ham tashkil etildi. Mamlakatimizda boshqa sohalar singari milliy armiyamizda ham amalga oshirilgan islohotlar harbiy xizmatchilarning xizmat faoliyatlarini samarali olib borishlari uchun qulayliklar yaratilgani e'tirof etildi. Yoshlarni qiziqishi tobora oshib borayotgan harbiy kasbning sharafligi va mas'uliyati xususida ham fikr almashildi. Tadbir juda ham ajoyib bo'lib o'tmoqda. Armiya hayoti bilan unchalik ko'p tanish emasdim. Aloqa harbiy institutiga tashrif buyurganimizdan keyin biz bo'limlar bilan va Jaloliddin Manguberdi, Amur Temur hayotiga oid ko'plab buyuk sarkardalar hayotiga oid ma'lumotlar bilan tanishib chiqdik. Qalbdan ijro etilgan kuy-qo'shiqlar qalblarni o'ziga maftun etadi. Tadbirning badiiy qismida ham yig'ilganlarga bayramona kayfiyat ulashish maqsadida vatanni, sadoqat va muhabbatni tarannum etuvchi navolar ijro etildi. Sahna ko'rinishlarida jonlantirilgan tarixiy shaxslar, siymolar ayniqsa kechani fayzli o'tishda muhim ahamiyat kasb etdi. Amir Temur Qorag'on farzandimiz. Bu ayni damga qadar sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimizning so'ngisi edi. Men sizlar bilan xayrlashaman. Mening yurtim telekanalidan uzoqlashmang. Oldinda sizlarni qiziqarli ko'rsatuvlar va ko'ngilochar dasturlar kutmoqda. Ko'rishguncha.